Aziz vatandaşlar, ertaga 24 oktyabr kuni mamlakatimiz hayotida muhim siyosiy voqea O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovi bo'lib o'tadi. Saylov mamlakatimizning kelgusi 5 yildagi demokratik taraqqiyoti, ijtimoiy-iqtisodiy rivojlanish yo'lini belgilashda, xalq farovonligini yuksaltirishda va davlatning xalqaro nufuzini oshirishda muhim ahamiyatga ega. Shuni alohida ta'kidlash lozimki, saylov qonunchiligi tubdan yangilanib, milliy tajribamiz va xalqaro standartlarga mos saylov kodeksi qabul qilindi. Joriy yilning 8-fevralida O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasiga kiritilgan o'zgartirishga binoan prezident saylovi ilk bor oktyabr oyi 3-10 kunligining 1-yakshanbasida o'tkazilmoqda. Shu ma'noda ertaga bo'lib o'tadigan prezident saylovi nafaqat qonunchilik nuqtai nazardan, balki zamonaviy axborot texnologiyalarini yanada takomillashtirilgan holda qo'llash orqali yangicha shaklda tashkil etiladi. Mamlakatimiz ichki va tashqi siyosatida amalga oshirilayotgan tub islohotlar natijasida O'zbekiston o'z taraqqiyotining yangi demokratik bosqichiga dadil qadam qo'ydi. Iqtisodiyotning soha va tarmoqlari jadal rivojlanmoqda. Xalqimizning huquqiy va siyosiy ongi faolligi oshmoqda. Davlat va jamiyat hayotining barcha jabhalaridan demokratik jarayonlar keng o'rin olmoqda. Prezident sayloviga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazishning barcha bosqichlari ochiqlik, oshkoralik va shaffoflik asosida o'tkazilmoqda. Saylovni 20 ga yaqin nufuzli xalqaro tashkilotlardan, dunyoning 50 ga yaqin davlatlaridan kelgan xalqaro kuzatuvchilar, shuningdek mahalliy va xorijiy yirik ommaviy axborot vositalari vakillari bevosita kuzatib, yoritib borayotgani buning yaqqol dalilidir. Ayni paytda saylovda ishtirok etayotgan 5 ta siyosiy partiya va fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organlaridan jami 64,500 dan ziyod kuzatuvchilar ham prezident saylovini kuzatib boradi. Ertaga bo'lib o'tadigan saylovda O'zbekiston Respublikasi prezidenti konstitutsiyaviy normalar va xalqaro standartlarga muvofiq davriylik prinsipi asosida saylanadi. Bu O'zbekiston Respublikasining umum e'tirof etilgan xalqaro demokratik saylov tamoyillariga sodiqligining amaldagi yana bir ifodasidir. Qadrli saylovchilar, saylovda faol ovoz berish farzandlari ertasini o'ylagan millat, xalq hamda vatanni sevgan har bir fuqaro uchun davlat va jamiyat ishlarini boshqarishda bevosita ishtirok etishining ulkan imkoniyatidir. Markaziy saylov komissiyasi va quyi saylov organlari tomonidan saylovga tayyorgarlik ko'rish va uni yuksak demokratik talablar darajasida o'tkazish uchun tegishli davlat va jamoat tashkilotlari bilan hamkorlikda keng ko'lamli ishlar bajarildi. Mamlakatimizdagi 10,760 ta hamda 37 ta xorijiy davlatda tashkil etilgan 54 ta saylov uchastkalari ovoz berish jarayonlari uchun hozirlandi. Saylov uchastkalarida ovoz berishni saylovchilarning salomatligini muhofaza qilgan holda xavf-xatardan xoli karantin talablariga muvofiq o'tkazish uchun barcha shart-sharoitlar yaratilgan. Har bir saylovchi shaxsini tasdiqlovchi hujjat bilan saylov uchastkasiga borishi va shaxsan ovoz berishi muhim. Ertaga har birimiz konstitutsiyaviy huquqimizdan foydalanib ovoz bersak, yurtimiz ravnaqi, xalqimiz farovonligini ta'minlashdik, ezgu ishga hissamizni qo'shgan bo'lamiz. Men siz azizlarni, barcha yurtdoshlarimizni saylovda faol ishtirok etishga chaqiraman.